Hello YouTube axlı xamaga salam dostlar. Sizlər bilən, yəni uşa cavahır gəng dostlar. Bugün sizlər bilən asab buzar. Dostlar, bugün sizlər bilən asab buzar parkurdu ikinci qısımda olamız dostlar. Əlbəttə, like-lər, dırslar, taşaylar, qulayraq joylaşıb olaylar, abunə bəməgələ, abunə bəməgələ, qoylar. Ndə biz başlarik dostlar. Xulas, birinci qısım esilərdə busa. Uçxul parkurdan o'tgan edik. Bo'lmasa hozir yana uçxul parkurdan o'tamiz do'stlar. Lekin asabiylashmanglar do'stlar. Iltimos asabiylashmanglar chunki mayli asabiylashsanglar bo'ladi-yu, lekin do'stlar. Bir nimani urib sindirib qo'ymanglar deyapman. Davay dostlar. Huh. Dostlar, lekin birinchi qismni ko'rib yomon asabiylashgan bo'lsanglar kerak. Ketdik dostlar. O'tamiz. Yaxshi dostlar. Yaxshi dostlar, o'tamiz. O'tamizmi dostlar? Asab buzar parkurdi. Yus. O'tdik dostlar. O'tdik dostlar, o'tdik. Dostlar, mana bu qora yozuvlarga e'tibor bermaysizlar. Do'stlar, birinchi qismni ko'rmaganlar bo'lsa, ko'rib olinglar do'stlar. Chunki birinchi qismda bu parkurni qanday o'rnatish haqida aytib berganman. Voy, albatta ko'rganlar biladi buni. Uch xil parkurdan o'tgan edik birinchi qismda. Hozir ham yoki uch xil yoki to'rt xil parkurdan o'tamiz do'stlar. Albatta sizlarga yoqadi degan umiddaman do'stlar. Voy do'stlar, tushib ketdik. Bu parkurni qayerdan topishni ko'pchilik biladi, chunki men birinchi qismini ko'rganda do'stlar, bu Minecraft park. Do'stlar, xuddi shu parkurdan Abror Pro ham video chiqargan. Albatta kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Voy do'stlar, tushib ketyapman, sakrashga ulgurmay qolyapman do'stlar. Davay do'stlar, o'tamizmi do'stlar, o'tamizmi? Davay. Ovozlaring eshitilmayapti. Kuh. Eng muhim tushib ketmadik. Yaxshi do'stlar. Narki tarafga. Yaxshi do'stlar. Yaxshi do'stlar. Yaxshi do'stlar. Davay do'stlar, o'tamizmi yo'qmi? Agar o'tsak, davayti 5 ta like. Agar o'tolmasak, 2 ta like. Yaxshi do'stlar, o'tdik. Do'stlar, 2 xil parkurdan o'sha o'tdik do'stlar. Asab buzar parkur, meni to'xtata olmaysan. Voy. Do'stlar, yo'q. Voy do'stlar. Pas lavada. Qaysi tarafga borish kerak? Ha, bu tarafga do'stlar. Davay do'stlar, mashinada rosa qiynalsam kerak. Do'stlar, yaqinda parkurni 3-chi qismini ham olaman. Asab buzar parkurni, ya'ni. Albatta unga ham like bosinglar. Davay do'stlar. Mana shu kichkina katakchadan ham tushib ketishi mumkin. Voy, aytdim, ko'ryapsizlar, orqaga yurmash kerak edi. Voy do'stlar, tushib ketib qoldik. Ketdi. Voy do'stlar. Yana tushib ketib qoldik, lavada cho'milyapmiz. Lavada cho'milish unchasiga emas. Biz super cho'miluvchimiz. Do'stlar, erta sakrab yuboryapman-da. Erta sakrab yuboryapman. Yaxshi do'stlar. Yaxshi do'stlar. Yaxshi. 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 Qo'rqoq duramiz.
Yaxşı. Yaxşı. Vay dostlar. Şükit kol yapmaz. Vahşi asabım buzlu yaptı. Lekin sizler küçük komentariye de yazıyorlar. Komentariye. Komentariye yazamız dostlar. Komentariye kuru bütür etkenler bu ise. Ben albatta okup cevap kaytaramam. Dostlar şükit yapmam da. Lavada çomul yapız. 3. Mart'ta. Yo, 4. Mart'ta çomul yapız. İ lavayam. Ke yana çomul yana çomul de yaptı. Biz ise çomulışını haklamayız. Çünkü biz ucu paç değil. 10 Mart'ta çomulu aldık da. Yaxşı. Yaxşı. Vay dostlar. Endi o'taman dostlar. 2 ta parkurdan o'tdim, 3-sidan ham o'taman. 2 ga chidagan 3 ga ham chidaydi degan naql bor. Yoki o'zim o'ylab topdim. Menimcha o'zim o'ylab topdim dostlar. Hey dostlar, ko'rmaganlar bo'lsa ko'rsataman. Skinimni qaranglar dostlar, yaxshimi? Endi har parkur qismida har xil skinlarda o'ynayman. Albatta like bosinglar. Hozir agent skinidamiz dostlar. Agent. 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 Vay dostlar. Bo'ldi. Endi tushib ketmayman. Asabim buzilib ketyapti. Endi tushib ketmayman dostlar. Endi tushib ketmayman. Davay tushib ketmaymiz. Vay. Hozir dostlar. Mana dostlar bir amallab oxirga ham kelib oldik. Shu bu yoqqa kelguncha 10 marta tushdik-ku. Dostlar, endi tushib ketmasligimiz kerak. Nima bo'lsa ham endi tushib ketmaymiz. Davay. Boyagi gap dostlar. Boyagi gap. O'tsam 5 ta layk, o'ta olmasam 2 ta layk. Ketdi. O'tdik dostlar. O'tdik. O'chat, o'tdim, o'chat. Dostlar, uzr. Rosa qiynalib o'tdim. Shuning uchun xursand bo'lib ketdim. Endi 4-chi anonga i 4-chi parkur. Oh, nima? Yo'q, do'stlar, nincha bu? Vay. Ey, bratchka, qalaysan? Do'stlar, parkurga keldik. O'zi parkurdamiz-ku. Qonlarga sakrab yurishimiz kerak. Qonmi bu nima bo'lsa ham. Tushib ketmasligimiz kerak do'stlar. Endi qayqa. Bu tarafga. Davay do'stlar, tushib ketsak o'zimni kechira olmayman. Davay do'stlar, tushib ketmaymiz. Do'stlar, davay tushib ketmaymiz. Davay bitta like sizlardan. Yaxshi, do'stlar, o'tdik, o'tdik. Do'stlar, o'tdik, o'tdik. Ko'rasizlarmi, havoda muallaq turgan narsalardan ham o'tib oldik. Do'stlar, bitta savol. Bu nima do'stlar? Nima bu? Nima bu? Vay do'stlar, tushib ketib qoldik. Yomon chuqur joy ekan lekin do'stlar, qaranglar, chuqur joy. Vay dostlar, tushib ketib qoldik. Orqa taraf. Va bu orqa taraf. Hozir dostlar. Xullas dostlar, o'tishimiz shart. Vay dostlar, tushib ketib qolyapman-da. Hozirgi qismda 4 xil parkurdan o'tamiz shekilli yoki 3 xil. Xullas, bundan o'tishimiz kerak. Vay dostlar, tushib ketdim. Yoki hozir bundan o'tamiz yoki yo'q do'stlar. Hozir tushib ketmaymiz. Mana shu yerdan turib yugurib kelish kerak-da. Vay. Do'stlar, bitta savol. Bunga yetib bor bo'larmikan? Menimcha parkur xato yo'q. Do'stlar, bunga yetib bo'lmaydi. Qanday qilib yugurib kelib Narakacı sakriydi dostlar, galatı. Vay dostlar, oşup git kolun.
to'xtash kerak edi. Demak, yetib bo'lar ekan betga. Do'stlar, yetib borib bo'lar ekan. Xullas. Ketdi. Vay do'stlar, orqaga yurish esdan chiqib qolyapti. Endi o'tamiz. O'taman. Asabilar buzilmasin do'stlar. O'zi bu asab buzar parkur. Hozir do'stlar. Hozir videoni stop qilaman. Oxiriga borganda boshlaymiz. Yomon asabim buzilib ketdi. Mana do'stlar, bir amallab oxiriga ham kelib oldik. Mana qayam borsam bo'lardi-yu, hozir ko'rsataman do'stlar. Mana bu yerga ham borsam bo'lardi-yu. Mana birinchi bu yoqqa sakrab, kim betdan bu yoqqa sakrab borardi bu, lekin hammasini hisoblab chiqdim. Bu yerga borsam ham bu yerda devor yo'q. Mana ko'rishingiz mumkin. Devorga suyanmay turibdi. Shuning uchun hammasini hisoblab chiqib, chap tarafga yurdim, ya'ni bu tarafga. Hozir shu yerda turibman. Xullas, o'zi birinchi bo'lib mana bu yerga sakrash kerak edi. Mana bu yerga sakraydi. Keyin bu yerdan bu yerga sakrardi do'stlar. Lekin men bu yerga sakramadim. Men bu yerga sakradim. Va men hozir blokni ustida turibman. Mana ko'rishingiz mumkin, ikkita blok. Va men hozir bu yerdan o'tishim kerak do'stlar. O'taymi do'stlar? Kommentariyada yozinglar. Ketdik do'stlar. O'tdik, o'tdim do'stlar. To'r xil parkurdan o'tdik do'stlar. Uy. Do'stlar, bu g'alati baza ekan. Menimcha buni 3-chi qismda ko'rasizlar. Xayr do'stlar, sizlar bilan yana o'sha Javohir gang bo'ldi. Sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha shu videoga 15 ta like do'stlar. Xayr, sog' salomat bo'linglar.